Bir müddet oldun ijtimoiy tarmoqlarda Uchtepa tumanida suv quvuri yorilib, yo'llarda suv tosha boshladi sarlavhali material e'lon qilindi. Bunga javoban Uchtepa tumani hokimligi matbuot xizmati quyidagilarni ma'lum qiladi. Kuz qish mavsumga tayyorgarlik ko'rish jarayonida bugun 9-chi issiqlik markazidan chiqqan issiqlik quvurlarini yuqori bosimga tekshirish ishlari olib borilayotgan paytida Shirin ko'chasi bo'ylab o'tgan Du 800 issiqlik quvurida yorilish yuzaga kelgan. Ayni damlarda avariya holatining birinchi bosqichi bartaraf etilib, ta'mirlash ishlari bajarilmoqda. Bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlanibdimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bora, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larni ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda.